Ayni paytda biz Farg'ona shahri Navro'z mahallasini Sharq ko'chasidamiz. Bu yerda 6 ta oiladan iborat umumiy hovlida ayol bizga murojaat bilan chiqqan. Favqulodda holat bo'lib, uyda yong'in chiqqanligini, to'liq uy yonib ketib, kiyim-kechaklari, uyda yashash sharoiti umuman qolmaganligini aytib bizga murojaat qildi. Hozirgi paytda holatni o'rganish uchun kelganmiz. Mana hozir o'zlaring ko'rasizlar. Yanvar kuni o'zi 4 ta farzandim bor. Bittasi voyaga yetgan, 3 tasi voyaga yetmagan, bittasi nogiron. Shu farzandim nogiron. Bir joyda ishlamasdim, yaqinda ishga kiruvdim. Endi 5 kun bo'ldi kirganim. Oldimizda. Buning uchun yanvar kuni ertalab svet ham, gaz ham o'chib qolgan. O'sha gaz o'chgan hisobiga hamma joyda o'chirib ketdik. Bolalarga aytdim, suv qatib qolasizlar, muzlab qolasizlar, ketaveringlar, nima xolayni kelgan. Faqat ketishdi ular. Men ishga ketdim soat 5:00 qo'shin telefon qilib tezda keling uyingiz yonyapti dedi. Kelsak ana shu oyna eshigini olib baqa uchib chiqayotgan ekan. Keyin uni qo'shnilar keldi, bir 15 minutlarda pajar keldi. O'shani ichida yonib ketdi-da, pajarlar ham 1 soatchada keyin uni to'xtatishdi-da, nimalar hal bo'lgani uchun. O'zi aliment hisobiga yashaymiz. Shu 4 ta bolam bilan. Hozir 3 tasiga aliment to'laydi, chunki bittasi voyaga yetgan. Shu alimentni ham berib, orada o'sha 1.5 ni davlat belgilagandi. Bermay, hali masalan 1 oyda 1.5 million berish kerak bo'lsa, 200, 300 yo 500 yo birdaniga 1 millionga mana shunaqa qilib hali to'liq bermagan. Man unga ham aytdim, telefon qilimda, ko'chada qoldik, alimentni bering, mana pul ham tushirgan yo'q, kelib nima ham xabar ham olgan yo'q. Majburiy ijro undirib beryaptimi pulingizni? Yo'q, majburiy ijroga man bordim. O uyimiz yonma turib boruvdim 2 oycha oldin. Borsam ha man boramiz dedi, uyini ko'ribamiz. Shu bilan telefonda olishmadi. Oradan 1 oy o'tib telefon qilsam, bordik uyida 2 tadan narsasi bo'lsa, keyin biz uni bittadanni olishga majburmiz. Unaqa nima qilolmaymiz. Narsasini sizga olib berolmaymiz uni. Undirib beringlar dedim-da. Misol 2 ta xaladin yo 2 televizor bo'lsa, bittadan olib bersak. Ha uni o'zi bittadan narsasi bor ekan, biz olib berolmaymiz dedi. Shu bilan telefon qilsam olishmadi ham. Majburiy ijro halam qilib bermadi bu narsani. Mana hozirda ham hammasi to'planib 5.5 milloncha qarzi bor. Uni olib kelib bergan yo'q. Har oy qanchadan berish kerak? 1.5 1 million 485 ming belgilagan. 2000 O'shanchadan beryaptimi o'zi? Yo'q, o'shanchadan bergan yo'q-da. O'sha oz-ozdan berib-berib, hali bermayapti deganday nomiga qilyaptimi, ora-orada berib-berib-bermayapti, shunaqa. Mahalladan o'sha xotin-qizlarga telefon qilsam, otpamman Toshkentdaman, o'qishdaman dedi. Ammo o'sha ehson qiladigan ba'zi bir insonlarga aytaman, yordam qilamiz, qilmang, yig'lamang dedi. Kimgadir ayt, ha, xalq ta'limi bolalarim kitob bilan sumkasini olib kelib berishdi, chunki yonib ketgan kitoblar ham yo'q. Keyin nimadan xotin-qizlardan kelib, o'sha kvartira topsanglar, o'shani to'lab beramiz deyishdi. Ular yordam qildi ozgina, kiyim-kechak berishdi. O'sha xalq ta'limi idish-tovoq tashab ketdi. Yana berdi, ha. Undaqa vitek, choynak, o'shanaqa narsalar tashab ketishdi. Rahmat, shuncha yordam qilishdi. Endi biz hozir moddiy tomondan ag'dan nima ko'ryapmiz, lekin uy yo'q. Ko'cha uy oqtarib yuribmiz. Qayerda yashayapsiz hozir? Hozir birov deydi, o'sha opamnikida aeroportda turuvdi, uniki ham bir xona. To'lib mundaqa bo'lib ketdik. Ham gazi ham nimasi ham pastroq ekan, sveti ham etdan chiqib ketdik 3 kun bo'ldi. Hozir birov pulini bermay turaveringlaru, kvartira topguncha o'tirib turinglar dedi. Hozir bitta joyda turibmiz. Mana kvartira oqtiryapmiz. Hozir ham pajar sutka bergan ekan, sutka bordik. O'sha holatingizni tushunib 9 ming ishtirok qilishimiz kerak edi. Mayli, sizni mana bolangiz voyaga yetmagan sharoitingizni tushunib qishlik kunida ozod qildik nimadan dedi. Endi bu uyni ta'mirlab babi chiqishimiz kerakda, biz qachongacha ijarada o'tiramiz? Ijara to'lashga pulimiz ham yo'q. Hozir lekin oqtaryapmiz, chunki bu uy vaqtinchalikda. Alloh yuriga yordam qilishsin, iltimos qilaman. Duo qilamiz. Mana 2 ta farzandim o'sha arab tilida o'qiydi, undan ham qarz olib qo'ydik. Ular ham Alloh uchun kechdi, qarzdan berilmaydi dedik. Yordam qilishsin iloji boricha. Mana hokimiyatga bordik.
o'sha 26-chi maktabda nimasidadi, sayyor qabulidadi, kutdik, kelmadi. Men nima bilan chiqmoqchi edim o'zi, hokim uyimni yo ta'mirlab beringlar, yo yashashga vaqtinchalik bo'lsa ham u beringlar demoqchi edim. Shu yordam beringlar qullarga keyincha Alloh yo'liga. Hurmatli kuzatuvchilar, o'zlaring ko'rib turibsizlar ahvolni. Shu narsani biz iltimos qilib qolardikki, tegishli hokimiyat vakillaridan ham va bizni ko'rib turgan kuzatuvchilardan, yurtdoshlarimizdan iltimos qilib qolardikki, shu insonlarga imkoniyati boricha yordam qilishlarini, mana qish sovuq kunlarda uylarini tiklab, chiroyli qilib bir sharoit qilib olishlariga ozgina bo'lsa ham bir hissa qo'shishlarini so'rab qolamiz.